किस स्कूल से? आइंदा आवाज यहाँ से ला रहा है। समांदर के टेलीग्राम में यहाँ से प्रेस बोल रहा है क्रम में मंसाय तो। Otabek. Assalomu alaykum domlar. Bo'lsa yaxshimisan? Nakazolmas tartanasmi? Muhammad aka nima gap? Tinch, xudoga shukr yaxshi. O'zingiz zo'rmisiz? Birlashtirasizlarmi hamma fanlar? Ha, ha, yaxshi. Oz qolganlar ham kirsin, keyin dars boshlaymiz. Xo'p. Assalomu alaykum domla. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ichimizda. O'zingiz. Hozir yana qo'shilsin, keyin dars boshlab yuboramiz. Kirganlar qo'shib-qo'shib boraveraman. Sizni magistr paxta deyaptilar. Xo'p. Yashab ko'rib qoldim, telefon qildim. Qarishyor. Mohinor. Ha, Mohinor paxta deyaptilar. Paxta deyaptilar. Endi otim joylarga yoqman deyaptilar. Olchi vaqtim 190 oshdi. Xo'p, bo'lmasa assalomu alaykum hurmatli talabalar. Ko'tarish tashqi yo'l qurish mashinalari fanidagi 8-chi mavzu skreplar mavzusidagi darsimizni boshlaymiz. Demak, bugungi darsimizga kerakli bo'lgan reja bilan tanishib chiqamiz. Birinchisi, skreplar tavsifnomasi va tuzilishi, ikkinchisi, skreplarning asosiy parametrlari, skreplarning ishlash rejimlari, skreplar ishlarini tashkil etish va bajarish texnologiyasi, oxirgisi, ularni ish unumdorligidan aniqlash. Tayanch so'zlari oladigan bo'lsak, demak, cho'mich, yuritma, parametr, boshqaruv tizimlari. Xo'p, skreplar. Skreplar tuproqni qatlamlab gorizontal olib tashish, uni tuproq inshootlariga to'kib, ma'lum qalinlikdagi tekislashga mo'ljallangan shundan yuqori skreplar, ko'tarmalar ustida yurganda to'kilgan tuproqni g'ildiraklar bilan ishlaydi. Natijada grunt shibbalash mashinalarga ehtiyoj qoldirmaydi. Skreplar bilan turli gruntlarni qora tuproq, qumdan tog' og'ir loygacha ishlash mumkin. Juda zich gruntlar odatda maxsus mashinalar, yumshatgichlar vositasida oldindan yumshatiladi. Skreplardan foydalanish tuproqni tashish uzoqligiga asosiy ko'rsatkichlardan hisoblanib, bu qo'llanmalardan foydalaniladi. Keyingi slaytimizga o'tadigan bo'lsak, taqdimotimizda, demak, skreplar haqida to'liqroq tanishib chiqish imkoniyati bo'ladi. Ya'ni bazaviy zanjirli
traktorlar bilan agregatlangan tirkama skreperlardan odatda tuproqni 100 dan 800 va eng uzog'i 1.5 ming metrgacha masofaga tashishda foydalaniladi. Skreperlar sig'imi qanchalik katta, uning bazaviy traktori qanchalik tez yurar bo'lsa, agregatdan tuproqni shunchalik uzoqqa tashishda foydalanish maqsadga muvofiqdir. Maqsadga muvofiq bo'ladi. Biroq tuproqni 1 km va undan uzoq masofaga tashishda gruntni bir cho'michli ekskavator ortadigan avtomobil samosvallar, skreperlarga nisbatan afzalroqdir. Agar gruntni tashish masofasi 100 metrdan yaqin bo'lsa, bazaviy traktorlarga o'rnatilgan ancha oddiy va arzon buldozerlardan foydalangan ma'qulroq bo'ladi. Asosiy tez yurar g'ildirakli tayanchlar, ya'ni shartli ravishda o'zi yurar skreperlar deb ataluvchi agregatlar bilan agregatlanadigan yarim tirkama skreperlar tuproqni qulay sharoitlarda 300 dan 3000 metr va undan uzoq masofalarga tashishda qo'llaniladi. Tuproqni 300 metr masofaga tashishda gusenitsali traktorlar bilan ishlaydigan ancha arzon tirkama skreperlardan foydalangan ma'qul. Chunki bunday sharoitlarda ko'pincha o'zi yurar skreperlardan tez yurarligidan foydalanish imkon bo'lmaydi. Tuproqni 3000 metr va undan uzoq masofaga tashishda hamda yo'lsiz joylardan yurganda o'zi yurar skreperlar tuproqni ekskavator ortadigan avtosamosvallarga nisbatan demak afzalroq bo'ladi. Qurilishda tayyor yo'ldan foydalanish va 3000 metrdan uzoq masofaga gruntni tashilganda ekskavator qazigan va avtosamosvaldan tashilgan tuproqning qiymati odatda o'zi yurar skreperda tashilgan grunt qiymatidan arzonroq bo'ladi. Tirkama o'zi yurar skreperlardan konstruksiyaning va cho'michdagi gruntning butun massasi g'ildiraklarga tushadi va yo'lda sodir bo'lgan tebranishga g'ildiraklarning zararli qarshiligini oshiradi. O'zi yurar yarim tirkama skreperlarda konstruksiya massasining ko'p 55%gacha qismi va tashiladigan grunt massasi bazaviy mashinaga uzatilib, buning massasidan tortish kuchini oshiruvchi aktiv tirkash og'irligi sifatida foydalaniladi. Bazaviy mashina yurish qismining turiga qarab skreperlar zanjirli va g'ildirakli traktorlar bilan ishlaydigan skreperlarga bo'linadi. Cho'michi gruntni olish usuliga qarab skreperlar quyidagi xillarga bo'linadi. Harakat kuchi bilan tuproq oladigan, ya'ni bazaviy mashina va itargich bilan agar itargich qo'llanilsa, shatakka olinadigan skreper va skreperga o'rnatilgan kurakchali elevator yordamida grunt majburan ortiladigan birinchi xil skreperlar bilan bir necha tipaviy o'lchamlarga seriyalab ishlab chiqarilib, ikkinchisi mashinasozlik sanoatida endi o'zlashtirilmoqda. Tuproqni cho'michdan bo'shatish usuliga qarab skreperlar yurishi bo'yicha cho'michni oldinga va ketingiga to'ntarib, tuproqni erkin to'kadigan, yarim majburiy oldinga va tubidan to'kadigan hamda majburiy to'kadigan skreperlarga bo'linadi. Gruntni erkin to'kishda zaslonkasi to'ntarilgan cho'mich skreper yurish tomon oldinga yoki orqaga to'ntariladi. Tuproq og'irlik kuchi ta'sirida cho'michdan tuproq bo'yicha oldinga majburiy to'kiladi. Natijada cho'michdan tuproq hatto yopishqoq va o'ta nam bo'lsa ham to'la to'kiladi. Skreperlarning ish jarayoni quyidagi tartibda o'tadi. Tuproqni qirqish va cho'michni to'ldirish, cho'michdagi tuproqni kerakli joyga tashib olib borish, tuproqni bo'shatish va yoyish, yana avvalgi holatga qaytib kelish, ya'ni salt yurish. Zich tuproqlarda cho'michni to'ldirish vaqtida skreperning tortish kuchini oshirish uchun ko'pincha buldozer surgich qo'llaniladi.
bir qancha skreperlarda cho'michni to'ldirishdagi qarshilik kuchini kamaytirish uchun qiya qirg'ichli konveyer, ya'ni elevator o'rnatiladi. Elevator yordamida cho'mich to'ldiriladigan skreperlar, ayniqsa sochiluvchan va quruq gruntlar bilan ishlaganda ham kam hajmdagi ishlarni bajarishda qo'llanilgandan katta sig'imdagi samara ishlari beriladi. Skreperning holati va bajaradigan texnologik jarayoniga qarab uning ish jihoziga quyidagi qarshilik kuchlari ta'sir etadi. Demak, birinchisi qirqishga qarshilik kuchi. Demak, PQ, demak shu kuchlarni bizda olamizda, demak shu holat bo'yicha olamiz. Ikkinchisi pichoqning tuproq bo'ylab ishqalanish kuchi, P ishqalanish. Uchinchisi sudraladigan tuproq prizmasining qo'zg'alishiga qarshilik kuchi, demak P prizma deb aytamiz. To'rtinchisi cho'michni to'ldirishga qarshilik kuchi, demak P to'ldirish deb indeksga yozib qo'yamizda, buni formulalarga kiritamiz va kerakli hisob-kitob natijalarini olib umumlashtiramiz. Keyingi kuch o'z navbatida quyidagilardan tashkil topadi. Tuproqning cho'mich ko'tarishligiga qarshilik kuchi, demak ko'tarilishdagi qarshilik kuchi bu va cho'michda turgan hamda yuqoriga ko'tarilayotganda tuproq ustuni o'rtasidagi ishqalanishga qarshilik kuchi. Demak, buni ham alohida ishqalanish deb belgilab olishimiz mumkin bo'ladi. Skreperning harakatlanishiga qarshilik kuchlari, demak, hammasi bilamizki, Newtonda o'lchanadi, aniqlaniladi. Demak, bunda agar biz har birini qo'shib oladigan bo'lsak, skreperning cho'michlari uning tagidagi tuynuklar yordamida yoki cho'michning tak hamda orqa qismini yon qo'zg'almas devorlariga nisbatan burish yordamida bo'shatiladi. Skreperlar zanjirli yoki ikki o'qli pnevma g'ildirakli shatakchilarga tirkalib, o'zi yurar variantda ishlashi mumkin. Hozirgi vaqtda ishlab chiqarilayotgan skreperlar gidravlik boshqarish sistemasiga ega bo'lib, ish jihozlarining barcha texnologik jarayonlari aniq qisqa vaqtda va samarali bajariladi. Tirkama skreperlar. Demak, tirkama skreperlar zanjirli traktorlarga tirkalib, ularni o'tuvchanligi baland va yo'l sharoitlari yomon bo'lgan joylarda qo'llaniladi. Ammo bu mashinalarning past harakat tezligiga ega bo'lishi, ya'ni 10 dan 15 km soat tezlikda tuproqni 500 va 800 metr uzoqlik oralig'idagi uzoqlikka olib borib to'kishda samarali bo'ladi. O'zi yurar skreperlar esa tirkamali mashinalarga qaraganda manevrchanligi, qo'zg'aluvchanligi transport harakat tezligiga soatiga 50 kilometrgacha va ish unumi yuqori, demak 1.5 dan 2 martagacha bo'lganligi bilan afzal hisoblaniladi. Quvvatli g'ildirakli traktorga tirkalgan yarim tirkamali skreperlar esa tirkamali va o'zi yurar skreperlarning barcha yaxshi tomonlarini o'zida mujassamlashtirgan. O'zi yurar va yarim tirkamali skreperlar tuproqni 5000 metrgacha uzoqlikda tashiganda iqtisodiy samara beradi. Demak, shu oraliqda bel ko'rsatilgan oraliqda tashsak, demak yaxshi samara berar ekan. O'zi yurar skreperlar bu bir o'qli shatakchi, bir o'qli yarim tirkamali skreper jihozi universal ulash qurilmasi orqali birlashtirilgan ikki o'qli pnevma g'ildirakli mashinadan iborat. Shatakchiga ikkita gidrosilindr o'rnatilgan, tuproqni yig'ish vaqtida
skreperni buldozer itargichimiz ich bilan surish uchun bufer qurilmasi mavjud bo'ladi. Bufer qurilmasi mavjud bo'ladi. Skreper quyidagi asosiy qismlardan iborat. Ikkita yon devori va tub qismiga ega bo'lgan cho'mich, unga ikkita yon tomondagi o'rtadagi konstruksiyalar o'rnatilgan bo'lib, demak 12 ikki tomonlama tig'iga ega bo'lgan almashadigan pichoq o'rnatiladi. Cho'michni majburan bo'shatish uchun qo'zg'aluvchan ketingi devoriga tuproqni olish va bo'shatish uchun old qismi to'sqichga ega. U cho'michni to'ldirish vaqtida tirqishni rostlash va tashish vaqtida cho'michni berkitish uchun xizmat qiladi. Cho'mich xartum bilan bikir birlashgan P simon tortish ramasiga sharnirli birlashtirilgan. Ish uskunalarini gidravlik boshqarish sistemasi cho'mich va to'sqichni ko'tarish hamda tushirish ketingi devorni 3 jut gidrosilindrlar yordamida surish va o'z o'rniga olib kelishni ta'minlaydi. Ana shu skreperlar haqidagi tuzilishi, qisqacha holatlari. Demak, buni mana shu sxemamizda ko'rib turishimiz mumkin. Mana taxminiy prinsipal sxemamiz, mana shu skreperimiz hisoblanadi umumiy ko'rinishi. Endi skreperni oladigan bo'lsak, skreperning zich tuproqlardagi ish unumdorligi metr kub taqsim soatda aniqlanadi. Demak, mana formulasi berilgan, shu ish unumdorligi aniqlash formulasi. Endi bu yerda n soatiga bajariladigan sikllar soni, demak uni ham formula orqali oladigan bo'lsak 3600 ko'paytirib t sikl. Q skreper cho'michining sig'imi metr kubda. K h cho'michni grunt bilan to'ldirish koeffitsienti. Demak bundagi KH oladigan bo'lsa standart bo'yicha 0.16 dan 1.1 oralig'ida bo'ladi. KU skreper cho'michidagi tuproqning yumshoqlik koeffitsienti. Demak yumshoqlik koeffitsienti ham tuproqning turlariga qarab turib, ya'ni demak toifasiga qarab turib 1.1 dan 1.3 oralig'ida bo'ladi. KV mashinadan vaqt bo'yicha foydalanish koeffitsienti. Demak ham bu ham tuproq turlariga oladigan bo'lsak 0.8 dan 0.9 oralig'ida bu koeffitsient tanlaniladi. Mashinasozlik sanoati tuproqni yuqorida bayon etilgan barcha usullardan to'kadigan skreperlarni seriyalab ishlab chiqarishmoqda. Tuproqni oldinga erkin to'kadigan skreperlar ko'p seriyalab ishlab chiqariladi. Hozirgi kungacha ulardan qishloq xo'jaligi qurilishida va yo'l hamda shahar qurilishidagi mayda obyektlarda foydalaniladi. Tuproqni yarim majburiy tubdan to'kadigan skreperlar 5 yildan buyon ishlab chiqarilmoqda, ya'ni bu holatlar bo'yicha. Hozir ular qurilishning turli sohalarida, ya'ni gusenisali traktorlar bilan agregatlar ishlatiladigan asosiy tirkama yer qazish transport mashinalari hisoblaniladi. Keyingi taqdimotimizga o'tadigan bo'lsak, demak, gidravlikaning qurilish va yo'l mashinasozligida keng joriy etilishi munosabati bilan tuproqni majburiy to'kadigan skreperlarning yangi tiplari rivojlana boshladi. Zavodlar zanjirli traktorlar bilan ishlaydigan tirkama skreperlar va bazaviy bir o'qli tiyagichlar bilan ishlaydigan o'zi yurar skreperlarni seriyalab ishlab chiqarmoqda. Bazaviy bir o'qli tiyagichlar bilan ishlaydigan skreperlar yanada ko'payadi. Ish organining boshqarilishiga qarab skreperlar kanatli va gidravlik boshqariladigan turlarga bo'linadi. Kanatli boshqariladigan skreperlar hozirgi vaqtda ancha eskirib qolgan bo'ladi. Bo'lib, ko'plab ishlab joylarda hali ham ishlab chiqarish va ishlatilmoqda. Gidravlik boshqarish ancha ratsional va progressiv hisoblanib,
skreper sozlikda tez joriy qilinmoqda va hozir bu eng keng ko'lamda qo'llanilib kelinmoqda. Agar skreperlarni ba'zi bir skreperlar kovushini, ya'ni cho'michining o'lchov holatiga qaraydigan bo'lsak, demak, bunda albatta olinadi skreper turlari, demak, tirkamali 35, 20 yoki 30-35 oralig'idagi markalari bilan oladigan bo'lsak, skreper markalari DZ33, DZ20, DZ12, D213, D511. Endi albatta sig'imlari shu markalarga qarab 3lik, 7lik, 10, 9 va hokazo davom etadi. Kovush o'lchamlari shunga qarab turib tanlanilib, olish hajmiga qarab olinadi. Endi qisqacha oladigan bo'lsak, demak, ma'ruzamiz oxirsidagi nazorat savollari, xuddi shu nazorat savollari bo'yicha amaliyot laboratoriyalarda shu o'tilgan narsalar bo'yicha joylashtirasizlar, ya'ni bunda skreper tasnifi tuzilishi, skreperlarni asosiy parametrlarini tanlash, skreperlar ish rejimlari, skreper ishlarini bajarish texnologiyasi, skreperlarni tuproq to'kish bo'yicha turlari, skreperlarni ish unumdorligini aniqlash bo'yicha, demak, tanishib chiqasizlarda tushunmagan savollar bo'lsa, savol berib lichkaga chiqasizlar va shunga harakat qilamiz javob berishga. E'tiboringiz uchun rahmat.